jangaldı mı? Perizat bulandı. Anda cevap vermeysiz bu. Sizce perizatның hammasi şerdi bulatdı mı? Gepiniz joyida. Bilimingizga qo'yib qaqdi. Qani mashina chiqin. Manda qansa? Lekin her narsaning o'z yo'li, o'z o'rni bo'ladi. Bas gapni qilsam, siz bu terimning janglida nima ish qilasiz? Mushundaq shig'illik yo'lda yalang oyoq dastlab yurayman. Jahonda o'rnini, yo'lini topolmayotganlar ozmi? Putungiz og'irmadimi, ko'ymidimi? Og'rig'anga, ko'yganga nima amal deysiz? Gepiniz o'choq, bo'ladigan qiz ekansiz. Eshbir, terimning janglida cho'ng bo'lgan qizga o'xshamaysiz. Gaplaringiz o'zingizdek tatliq ham chiroyli, xuddi tomochiqning o'zilar. Bu jangalda uchirgan erlarning hammasi shunday deyishidi. Hammasi bilan so'zlashamsiz? Hayron qolgandek nimasi bor? Odam bo'lgandan keyin gap qilsa javob bermay butdak turg'ili bo'lmaydi-da. Buning nimasi yomon? Men bak xo'shal. Chunki odam degan odamga gap qiladi. Bir qarab odamga gap qilganning o'zi bir odam uchun o'zini barobar ko'rganlik bo'ladi. Uyingiz qayerda? Shaharda. Bu jangalda o'qituvchilik qilaman. Men shunday o'ylagan. Qanday xo'p shahardan jiroq bu jangalga muallim bo'lib qoldingiz? Taqsimot bilan bo'lmamdi. San'at maktabini bitirgan edim. Mushi yozuq taqsim qilishdi. Sizdek ma'lumotli, chiroyli qiz mushi jangalga loyiqmi? Bu jangalga degan bizdek o'qimgan, loysug'u nanchilab yeb, koli tezigiga dastlab yo'l mangadigan, ichiq peshida uxlaydigan odam loyiq. Mo'shundaq abjaq mashinani haydaydigan, mendek shofir chig'imda o'zimni bu yerga ortiq hisoblayman. Sizlardek oq qorni farq etadigan marvoyatda qizlar aynakda pokiz shaharda ishlasanglar bo'ladi. Men bu jangaldan bo'lsam ish tepibdiman. Oliy maktabni bitirib taklimakanning eng ishkirsiga ketganlar, hatto hech yerdan ish topolmay shamisha jangal sargardon bo'lib yurganlarmi ko'p qo'stam.
Şəhərdə çıraylı qızlar köp bolsa, şəhər texmo çıraylı hem huzurluq bolmamdı. Bunu mendek bir sakralıq bilgen yerde hükümet neymiş ki bilmeydi. Öyge heptada qançıqdan berip kelsiz? Әттігіне келіп, кәшті қайтқынымны есаплағанда 12 қытым. Мәктебімізде қонығдак ятақмы yok. Қонып қылышымға ерімі ұнымайды. Mən dəxi əynik çəkilməğən qız mikin dəpdi mən. Muşundaq men işqa adam qandaq çidaydı. Eriniz şəhərgə yötkəp kəsib olmamdı. 5 yıl yol menip yütkiyemey yerip kaldı. Amal bulmayıvattıdı. Erim boy besti, huy peyli, xili caydı jigit. Xuddi silik oxşaydı. Siz erkini digidek, bayıqıdek şığıl yolda yalan ayaq minip verip bilemsiz? Şehirden 10 kilometrgacha avtobus bah 2 so'm to'lab kelaman. Qolgan 2 kilometr yerga bayıqıdek manaman shu. Her günü 4 so'mdan kesse, demilish kunlarini chiqarib etganda 22 kunda 88 so'm kira to'laysiz. Her kuni tushda 6 so'mga qo'saq baqaman. İkisini qo'shganda bir oyda 220 so'm ketdi degan gap. Qancha so'm maosh olasiz? 4 so'mga yaqin. Nima? Shuncha jafo tortib 10 necha yil o'qib, oyda aram 100 necha so'm yetmaydigan pulga ishlamsiz? Bu qanday gap bo'lib ketdi? Jeni tumshig'i kelib qolgan qir mazlum chig'ida bir oshxonaning qochisini jubbersa, qo'zig'ini baqqandan boshqa iyiga 5-600 so'm maosh oladi. Muallimlik degan oson gap emas-da. Eringiz unudimi? Bo'ldi qil, xizmat qilma deb yerib qoldi. Mening o'ylaganim bor-da. Eringiz bo'lmagan bo'lsa, sizda go'zal juvonni o'zim olaman. Xotiningiz yo'qmi? Endi deyman-a. Eli ham bo'lsa-mu xotinni qo'yib versam, sizmi eringizni xetin beribdanga bo'lmasa, sizni o'zimla xotin qilay. Hükümet bilen şehir xotin olgan erni ko'rsamza, ko'zimga yolg'ini qo'rmaydigan qiyri ishdak ko'rinadi. Bo'ldilar, sizni o'zimni olay. Öpkilerini besvaslı bo'larmikin? Ular so'disi emas-ku bu. Bundaq jafoda qolsangiz, tez qerib kodin chiqsiz. Eringiz shaharda rahat yashab, yosh turaverdi. Kunlarning birida sizdek janga talab etgan xotinni yılan qasıraq tashlagandek tashlab o'tadi. Onundan ko'ra bir kun bo'lsa-mu tomosha bilan ko'nglingizni xo'sh etib, yashag'ingiz tuzuk. Xo'shal o'ynab yashashni sili demislar, men bilmaydigandek turamdim usta. Vah. Bo'ladigan sizg'o xinim. Oshqan yerimdan chiqib o'tdi pistak. Amsa, mo'g'dashmamdoq. Nada? Qayerda mo'g'dishimiz? O'stan bo'yiga kelay deb qoldik. So'gatning sayisida mo'g'dishimiz. Pul bormi? Bekor mo'g'dishadigan ish yo'q. O'ylig'inimdek chiqdingiz to'qichaq. Aylinay, pul deb qopsiz. Qanchini tizsam, chekingiz ichiladi. Seriq sensiz kam emas, 10 ming so'm. Hükümet beğenmegenni
Muşu Cangilistanның yoludan o'tgan oshachi, o'tunchi, ish qilib xotin qarisi ko'may, qog'jirab, hangrab ketganlardan cho'ylida sizgandek sizibsizda, shundaqmi? Daqiqanga qani. Sizning jahondagi boshqa ayollardan qandoq alohida sherin oltin darvozangiz bor? Bek oddiy. İffet nomusum bulğanmağanlık qimmetim ba. Oğul balalar künde aldımğa yügürep kelidi. Lekin xuddi siliga o'xshash yili chiqib salpiyib ketib qoladi. Sili degandek bo'lgan bo'lsam, allaqachon shaharga yo'tkilib bo'lgan bo'lardim. Rahmat ustam. Bekatga kelib qopdiq, xo'sh. Darman köpken hasret muham Piğançı gibi dil Sügüge zar bulmuşsun Bendini düşensen Alemde amet külkü yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişin yok Bendini düşensen Alemde amet külkü yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişin yok Dostlar bilen yaşadın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Dostlar bilen yaşadın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Darman köpken hasret muham Piğançı gibi dil Sügüge zar bulmuşsun Bendini içenmişsen Alemde amet külke yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişi yok Bendini içenmişsen Alemde amet külke yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişi yok Dostlar bilen yaşadın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Dostlar bilen yaşadın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Sen alemde amet gülge yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişi yok Bendini içensen Alemde amet gülge yok Yolunu düz basmay yürer Kömürlü yok sır dişi yok Dostlar bilen yaşın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Dostlar bilen yaşın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Dostlar bilen yaşın Dertini endi başıdın Kencan Tolgan uluk süydüge Dostlar bilen yaşın